Azroil alayhissalom Rasululloh oldilariga o'tirdilarda, salom alik qilib diydorlashganlaridan keyin, "Ya Rasululloh, Alloh sizga izn berdi. Sizni ruhingizni olgani mani jo'natdi. Izn bersangiz olar ekanman. Agar izn bermasangiz ziyorat qilib qaytaman" dedilar. "Men Robbimning huzuriga, mahbubimning huzuriga shoshilyapman. Oling" dedilar. Azroil alayhissalom boshmaldoqdan, tovondan, tizzadan kindikka jon kelganda, "Yo Azroil, yo Azroil, o'lim ham shunaqa bo'ladimi? Mani ummatim qanday chidar ekan? Yo Azroil, mani ummatimga qattiqlik qilmang, qo'pollik qilmang, muloyimlik bilan oling" deb o'sha paytda ham men ummatimni o'ylagan edim desalar. Hazrati Ali aytadilarki, Rasulullohning oxirgi holatlari-yu, namozga ummatimni buyuraman, namozga, namozga, namozga dedilar-u, birinchi bo'lib qiyomatda so'raladigan.